Seni hamma maqtayapti. Bilmadim, men to'rt ko'zliging bilan yaxshimi, Dilshod? Telefonni narxi? Tushunmadim. Kimni to'rt ko'z deyapsiz? Telefonni narxi adibada aytishmasdan. Siz mazangiz bo'lmayaptimi? Nima? Ha? Mazasi bo'lmayotgan edi sen xolos. Nechi pul deyapsiz? 900. 900? Nimani narxi? Telefonnimi yo Seni narxing. Mani narxim yo'q lekin. Yo'q. Ha. Bebahoman demadingda. Bebahoman. Nechi pul bo'ladigani? 900. 900 ni. Telefonni narxida sen. Telefonni narxini ayting. Ha, telefonni narxini. 650 beraman. Bo'ladimi? O'zingni narxing. Yo'q, sal chiroyli gaplashing, yaxshi qiz. O'zizga ham yaxshi bo'ladi. Yo'q. Ha. Sen yomon qilib qo'ysan. Yo'q, shuncha yo'lga Yomon chaqiryapsiz. qilish sendan zo'riga ham emas, senga ham emas. Ne, серьезный lashib Telefonni ketyapsiz? narxi. Chiroyli gapir. Hop, ne серьезный lashib ketyapsiz? Telefonni narxi dedim. 650 deyapman, Ochking kattalik eshityapsizmi? qilyaptimi o'zingga? Yo'q, нормальный turibdi-yu, ko'rinmayapti. Yo'q. Ha. To'rt ko'zga o'xshatib qo'yganda, shuning uchun aytyapman. Nechi pul bo'ladigan? Bo'lishi 900. 900. Telefonni yaxshi ko'rmayapsanmi linzalaringdan? Bu 15 Pro Max bo'ladi-yu. Linza, ko'zoynagingni yechgin, yaxshilat sen. Haqiqiy ko'z bilan linzani farqiga boradigan. 700 bo'ladimi? Maydalashib o'tirmaymanmi? Sen bilan ham maydalashib E o'tirmayman. bu yesim ekan. 700 bo'lsa olaman. 8. 8 qilib ber. Yo, 700. 700 katta katta ketyapsiz-u, plyus ko'pga o'xshayapti чё-то. Yo'q. Qani berib yuboring, mardga o'xshab bo'ladimi? Bo'ladi. 700 ga rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. Karta qilib O'zing narxingni ham bersammi? aytib ketgin. Mani narxim, mani narxim bebaho lekin. Yo'q. Ha, sizlarning narxinglar bo'lsa kerak. Narx senda bo'ladi. Ha, bo'ldi, variantga telefon kerak. Bilan turibsan-ku, очки ng menimcha etiketkaga o'xshayapti. Variantga telefon kerak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi, lekin kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin, o'rtoqlarni so'rashayotgan. Bo'ldi, qilib beraman. Yaxshi nomering tushirib qo'yapsan. Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib kutamiz, bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Tekshirib olib, pulini sanab beraman.